Koş. Nima qilamiz, nima deysizlar? Hech bir natija kelisha olmayapmiz. Oxford universitetini tashmi fakultetida o'qiganligim isboti. Men baralla ayta olamanki, o'zingiz boyligingizdan umringiz davomida zakot berganmisiz? Zakot? Nechta yo'q. Hiç bo'lmasa sadaka berganmisiz, boy? Sadaka so'raganlarni urushib, so'kib haydab yuboraman. O'zing ishlab pul topdingman. Men malakali shifokor sifatida ayta olamanki, baralla, sizning boyliklaringizda yetim yesirlarning ham haqqi bor. Ey qarang, siz malakali shifokormisiz yo otinoyimisiz? Singlimni kasal bo'lishiga yoki tuzalishiga zakotu sadaqani nima aloqasi bor? Yana bir bor qaytaraman. Malakali shifokor sifatida o'ylab aytgan so'zim shuki, juda ham aloqasi bor-da. Siz bir sinab ko'ring. Shunaqami? Shunday qiling, boy. Shunday qiling, chiqmagan joydan umid. Ha. Bomdod namozi ham vaqti kirib qoldi. Yaxshi. Sizlarni ham aytganinglarni bir sinab ko'raychi. Shu yerda o'tiringlar. Zengo! Ne buyur hocam? Hop! Gelin hazır masjidde barasam. Hop! Masjidde Xudoga yurakdan ibodat qilayotgan bitta odamni olib mana oldimga olib kelasanlar. Xo'p, tushunarlimi? Tushunarli. Tez. Yig'lashini qara. Juda xudoyjo'y insonga o'xshaydi. Mashin insonga o'xshaydi. Yur, xalaqit bermaylik. Ko'chada kutib turamiz. Yaxshi, to'g'ri san ketdik. Siz biz bilan borishingiz kerak, yuring. Men hech narsa deganim yo'q. Meni qo'yib yuboringlar, iltimos. Taqsir, xo'jayin so'rayapti. Yoniga bormasak bo'lmaydi. Iltimos, men bu ishni yaqinda boshlaganman. Yangiman. Mana so'z beraman. Bu ishni qaytib qilmayman, iltimos. Nega bunaqa deyapsiz? Qoraqa, axir bu har doim qilib yurgan ishingiz-ku. Yuring biz bilan. Jon, akalar, boshqa qilmayman. Men yangiman, yaqinda boshlaganman, iltimos. Taqsir, yursangizchi. Sizni mukofot kutib turibdi. Kerak emas, hech qanaqa mukofot olmaymanlar, akalar. Yelkangizga baxt tushib turib yursangizchi biz bilan. Yuring biz bilan, bo'z so'rayapti. Yuring, yuring. Agar bilsangiz,
erta sahar cho'milish inson sog'ligiga qonun foyda. Shunaqa deng. Ancha qolib ketishdi-ku bular, ha? Kelishgani yo'q hali. Ha, ana, ana kelib qoldi. Kel, kel, kelinglar. Keldik hocayım. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz siz. Hazır bir dakika. Otur durun yine. Nereye hocayım? Ver. İsminiz ne Yigit? Tambal. Şerzat. Şerzat. Bana bu kolingizdeki pul bir Yigit umru hayatı devamında orzu qilib erishadigan hamma narsaga yetadi. Uy joy, mashina va hokazo. Bunga rozi bo'ling yigit. Akajon, tong sahardan hamchi ko'p odam. Doktorlar, notanish odamlar. Voy, o'ringlar ham pishibdimi? Singlim, sen oyoqqa turdingmi? Bektaş'a kaçın çocuk kızımı. Şehzat, bilegen misiniz? Yok. Beykanım, sinirimle siz gibi yerim ben. Bütün davladım siz iki bulsun. Razı mısınız? Razı. Bitti okuyun, yalgan namazınca şunca mükafatın olsa. Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Hamma faqat siz haqingizda gapirishlarini xohlaysizmi? Unday bo'lsa bizga murojaat qiling. Eng kulgili va yuqori kayfiyat ulashuvchi Qalpoq dasturida sizni reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes yurgizgichi. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj xizmatlari ham bizda mavjud. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 960 09 00.